Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bir aziz mutabar odam bir yigitning ota-onasiga qilgan xizmatlarini eshitib, uni ziyorat qilmoqchi bo'ldi. Bu yigit qassob edi. Mutabar odam qassobchilik bozoridan u yigitni izlab topdi. U bilan ko'rishib, hol-ahvol so'rashganidan keyin, "O'g'lim, men musofir bir kishiman. Agar qabul qilsangiz, bu kechani sizning uyingizda o'tkazishni istayman," dedi. Yigit mutabar odamning iltimosini jonu dili bilan qabul etdi. Kechqurun do'konini berkitib, u bilan birga uyiga qaytdi. Uyning bir chekkasidagi to'shakda qarilikdan juda kichkina bo'lib qolgan bir chol yotardi. Yigit mutabar mehmoniga joy ko'rsatib, "Aziz mehmonim, qani, bemalol o'tirib dam oling. To'shakda yotgan muhtaram chol mening otam bo'ladilar. Onam yaqinda vafot etdilar. Otamga mendan boshqa qaraydigan kishi yo'q. Har kun aziz otamning xizmatlarini qilib, keyin ishga ketaman," dedi. Yigit darhol sho'rva pishirishga kirishdi. Ovqat tayyor bo'lgandan keyin bir kosachada sho'rva olib kelib, otasining yoniga keldi. Uning boshini sekingina ko'tarib, sho'rvani ichirdi. Yigit chol otasini uxlatib xotirjam bo'lgandan keyin mehmon uchun dasturxon yozdi. O'ziga ham, mehmonga ham sho'rva keltirdi. Birgalashib ovqatlandilar. Mutabar mehmon, "O'g'lim, sen otangni to'ydirib, yuvib tarab o'rniga yotqizganingdan keyin u og'zini qimirlatib turdi. Shu bilan u nima demoqchi edi?" deb so'radi. "Men har vaqt otamni ovqatlantirganimdan keyingina o'zim ovqatlanaman. Agar undan avval ovqatlansam, ota hurmatini bajo keltirmagan tarbiyasiz, adabsiz o'g'illardan hisoblanardim. Otam mendan juda rozidirlar. Taomdan keyin og'izlarini qimirlatib shukr etadilar va mening haqqimga duo qiladilar. Marhuma onam ham mendan rozi edilar. Doimo haqqimga duo qilardilar," dedi yigit. Mutabar odam yigitning so'zlarini eshitgach, ko'zlariga yosh olib, "Barakalla o'g'lim, sen haqiqiy farzand ekansan. Ota-ona hurmatini unutgan farzandlar sendan ibrat olsinlar. Ofarin o'g'lim, ota-onangga qilgan xizmatingni xayrli ajrini ko'rasan," dedi va yigit haqqiga duo qildi. Ertasi kuni ertalab yigit bilan xayrlashib o'z yo'liga qaytdi. Aziz farzandlar, ota-onangizni hurmat qilishni aslo esingizdan chiqarmang. Ota-onangizga qanday muomala qilsangiz, kelgusida o'z farzandlaringizdan shunday muomalani ko'rishingiz aniqdir.